ota-onalik baxti. Jose va Flavia bu uchun juda uzun yo'l bosishdi. Ular o'z o'g'illarini ilk bora ko'rish uchun Argentinadan Ukrainaga keldilar. Alegria. Juda ham xursandman. Baxtliman. Tasvirlashga tilim ojiz. Chaqaloq Manu 3 oylik. Uni surrogat ona dunyoga keltirdi. Lekin tug'ilganidan beri Kiyevdagi mehmonxonada qolmoqda. Sababi koronavirus bois xalqaro chegaralar yopilib, ota-onasi kela olmagandi. Ular o'g'illarini faqat video aloqa orqali ko'rishgan. Manu, seni bag'rimizga olish uchun tog'dan ham oshamiz. Karantin cheklovlari yumshashi bilan Jose va Flavia tog' va ummonlar oshib Kiyevga kelishdi. Salom o'zimni jonim, hayotim, shirinim. Salom polvonim. Ukrainada tijoriy surrogatlik qonuniy. Bo'lg'usi ota-ona bitta bola uchun taxminan 50 ming dollar to'laydi. Savol mantiqsiz tuyular, ammo hammasi shunga arzirmikan? Hammasi ortda qoldi. Qolgan hamma narsa ahamiyatsiz. Asosiysi, Manu biz bilan. Hozir juda baxtlimiz. Ammo Ukrainada surrogatlik sohasi risoladagidek boshqarilmaydi. 4 yashar Bridget ham Manu kabi surrogat onadan tug'ilgan. Biroq hech kim uni olib ketmayapti. Bridget xasta va chala tug'ilgan. Uning amerikalik ota-onasi qizchadan voz kechishgan. Qizaloq bugun bolalar uyida. Marina Bridget hayotini yaqindan biladi. Bolam yo'qsa olaman, yo'qmasa tashlab ketaman degan gap bo'lmasligi kerak. Bu butkul noto'g'ri. Umid qilamanki, uni sevib parvarishlaydigan biror oila chiqadi. Ikki surrogat bola ikki xil taqdir. Ukrainadagi bola biznesi birovga shodlik ulashsa, boshqani qayg'uga botirmoqda.